Toshkentdan to'g'ridan to'g'ri Kazan yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz haftaning har seshanba hamda juma kunlari soat 18:00 da Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzalidan jo'nab ketadi. Muhimi, davlat tomonidan qo'yilgan qonuniy. Agarda sizga ham xuddi shunday avtobus reyslarimizdan foydalanmoqchi bo'lsangiz, bizning manzilimiz Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzaliga kelib, ikkinchi qavatdan ofisdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonch telefon raqamlariga bog'lanib, joyingizni biroq qo'ying. Hozir ayni damda avtobusning ichki qismidamiz. Yo'lovchilarimizni esa ko'rishingiz mumkin. Qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kazanga kelyapmiz. Kazanga. Mana to'g'ridan Kazanga yo'l oldik. Kazanga bilet narxlari sizga qo'lga. Narxlari ham qulay, sharoitlari hammasi yaxshi. Oldin ham avtobuslardan Yo'q, foydalanganmisiz? birinchi marta. Ha, birinchi marta. Shu paytgacha samolyotda borib kelib yurardik. Bu safar vaziyat shunaqa bo'ldi. Yo'q, lekin yomon emas, sharoitlari yoqdi. Yaxshi, Muhimi, qonuniymikan? qonuniy. O'zi biletni qayerdan xarid qildingiz? Kassadan sotib oldim. Qarang, birinchi marta ketishim deyapsiz. Avtobusda birinchi Kimdir marta. tavsiya qildimi? Yokida Yo'q, men o'zim shu qarorga keldim. o'zi? Samolyotni vaqti bilan biz vaqtimiz to'g'ri kelmadi. Shunga avtobusda nima qilib bo'lsa ham shu birinchilardan bo'lib ketishga harakat qildik. Oxiri bildikki, bizga eng qulay ham shu qisqa vaqt ichida yetib borishlik ham ma'qul. Tushunarli. Boshqalarga ham tavsiya qilgan bo'larmidingiz? Barchaga tavsiya qilaman. Kelinglar. Manzilimiz manzilligi Toshkent shahar Sobir Rahimov avtovokzali. Kassaga kelib bemalol 24 soat xizmat etadi. Kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Rahmat sizga. Oq yo'l tilaymiz. Rahmat, Yaxshi salomat. bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, salomat.